Assalamu alaykum ve rahmetullah. Xudo xolasa mana yana xizmatlarda Umarbek inşallah. Bugün 8 yanvar sana 2023 yıl Xudo xolasa Toshkent aeroportidan. Bugün O'shdan ham operatsiyamiz bordi, O'shdan kelaman ketdi. O'zim Toshkent. Bugün Toshkentdan operatsiya qildik, uchirdik Xudo xolasa. Bu Cheers Point Madinaga uchdik inshallah. Madinaga borishadi. Xo'p, hozir otda xozonalarimiz kuzatdi o'zimiz chiroyli qilib inshaalloh qo'llatgancha. Yana atrofgamiz 10-chi kunga bor, 11-chi kuncha, 10-chi kunga kechikdi. Xo'p, 15-chi kunga bor. 20 ga 22, 29 va 26-chi kun O'shdan ham katta atrofgamiz bor. Odamimiz ko'proq to'playapti shunga inshaalloh. Narxini o'shimizni 1350 ga beramiz inshaalloh. Xo'p, undan tashqari Toshkentlarimiz narxlarini 1650 dollardan qidiramiz. 23 kunga vallohu premium reys ham bor, lekin ana va'da bermaymiz chunki premium reyslarimiz atkas bo'lib qolish ehtimollari juda ko'p bo'lib qoladi. Iloji bo'lsa Cheers Kuvaytmi, Cheers Sharjami, Dubaymi, ashy eng yaxshi manzil makonlarga yetishlik maqsad inshaalloh. Alloh hammamizni yetkizsin va yetkizishlik oson qilsin inshaalloh. Xo'p, biz nima masalasini gapirmoqchi edik? Xo'p, bizni gapirmoqchi bo'lgan masalamiz namozni qazo qilishlik masalasidir. Xo'p, mana umraga ketyapmiz, uydan chiqyapmiz inshaalloh. Uydan chiqdik, niyatlarni qildik. Ayollar uyga niyat qo'yaveradi, iloji boricha. Erkaklar yo'lda spersatga qiyanda niyat qilib ehromlarga o'rayib chiqadi. Ayollar uydan usul qilib niyat qilib chiqaveradi. Xo'p, например, Bomdodda o'qidik, chiqdik, Toshkentga, peshinga keldik. Peshin namoziga keldik, Toshkentda qoyim bo'ldi. Nima qilamiz? Masjidga borgan ulguradiganlar, shu Toshkentda udobni bemalol yura oladiganlar borib masjidda o'qib kelaveradi. Jamoat bilan juda ham zo'r bo'ladi. Ammo ulgurmaganlar, bilmaganlar yoki shu yergacha gaplashganlar mashinada kiradi. Xo'p, aeroport ichiga kiradi. Aeroport ichida namozxonalar bor. Ayollarga alohida namozxonalar, erkaklarga alohida namozxonalar. Tahorat bo'lib o'qib oladi. Tahorat yo'qlar chiqsa tahorat xonasi ham bor, issiq suv, sovuq suvlari bor. Xudo xolasa Toshkentda aeroportda namozxona erkaklar ayollarki va tahorat xona ham erkaklar ayollarki bor. Xudo xolasa rosa ham chiroyli inshaalloh. Xo'p, bu yerda o'qib olamiz namoz, o'qib olamizda registratsiyadan o'tib boshqa qilib samolyotga chiqqanimizda farz yana farz qoyim bo'ladi deydi. Chunki asr bor deydi, masofada yaqin asr sizda samolyotni ustidan uchib ketayotganingizda qoyim bo'ldi. Nima qilamiz bunda desa, bunda endi shu yo'lakchasiga tushib namozni o'qib olamiz farzda, niyat qilamiz. Qiblam bo'lmish kabi yuzlanib, juda ham sodda qilib tushuntiraman. O'zim videolarim juda ham sodda, iloji boricha odamlar yetarli bo'lishligi uchun, tushunarli bo'lishligi uchun. Qiblam bo'lmish kabi yuzlanib, asr namozini, 4 rakatli asr namozini qasr qilib 2 rakatni o'qimoqni niyat qildim. Xolis Alloh uchun Allohu akbar deb quloq taqiladi. Xo'p, qibla qaysi tomon desa, qibla shu yo'lakcha qaysi tomonga qarab turgan bo'lsa, shu tomon inshaalloh qibla. Chunki o'zi manzil makon Makkaga qarab yuryapti, samolyot shu tomonga qarab uchyapti o'zi aslida va o'zi safarda bilmasangiz to'rt tomoningiz qibla inshaalloh. Xo'p, shomda ham shu yerda samolyotda qoyim bo'ladi, uxlab qolmaslikka harakat qilasizlar. Ozgina uxlab qolishlar mumkin boshqa shu, lekin tahoratlar sinib qoladi. Iloji bo'lsa uxlamaslikka harakat qilasizlar, chunki 1,5 soatdan keyin shom qoyim bo'ladi. Shomni o'qiymiz, shomni 3 rakatni niyatda, to'l 3 rakatni koridor ichida o'qiymiz o'tirmasdan. Ayalar, opalar, akalar, amakilar o'tirmasdan qoyim turib o'qiymiz. Namozda qoyim turishligimiz farz bo'ladi. Qoyim turib o'qiymiz, sunnatini o'tirib olamiz. Sunnatini o'tirib skamyaga o'qib, duolar, zikrlar skamyaga qilsak ham bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Endi xufton bo'ladi. Xuftonga damimizni olaveramiz, uxlaymiz. Perisatiga tushganda tahorat yangilaymiz, chunki ehrom o'rashuvchi yangilaymiz. Shu yerda Kuvaytdami, Sarjadami, Dubaydan qayerga tushsangiz aeroportda sharoitlar bor. Tahorat qilib, g'usl qilgan ham sharoit bor hatto. Tahorat qilib, xuftonni o'qib olamiz. Xuftonni ham 4 rakatini xuddi shunday qasr qilib 2 rakatini o'qiymiz. Qolganlarini to'g'ri qilib o'qiymiz. Sunnatlarni albatta o'qiymiz. Biz mazhab safarda sunnatlar tarqimaydi inshaalloh. Buni domlalardan qattiq so'rab, keyin aytyapti Xudo xolasa. Kitoblardan o'qib albatta. Shunaqa bo'ladi Xudo xolasa. Telefon nomerlarimiz qoldiramiz, yozib ham qoldiramiz. Telefon nomerlarimiz 99-523-05-71. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, Xudo xolasa xizmatlarimiz. Yana qanaqadir savollar bo'lsa,
şu umrağa ayet savallar bu sen. Kemiklerle yazıp kaldırasılar bilsek sırra azı cevap kaydıramız. Bilmesek aşırı mesela okup sırayı inşallah koldan gelin cevabı yaşayacak. Hareket kılamsız daha olası. İnşallah hizmet ilanımız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.